Vaqtincha mana shunaqa chaqiriqlar ham bo'lib turadi. Azizlar barchangizga alangalik assalomu alaykum. Humoyunov kanalining qadr baland qadrdon muxlislari. Bugun bir yaxshilik, bir savob yo'lida desak ham bo'ladi roliklarimiz. Hozir turgan manzilim Navoiy shahri, Karmana tumanida joylashgan. Bir akamiz o'shanday bir og'ir ahvoldagi bir bemor bor, yordam qilish kerak deganiga o'zim mayli unaqa narsalarga yo'q deya olmayman ochig'i. Ko'ramiz, agar saxovat bo'lsa, ehson qilmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, bemalol hozir ahvollarini tanishtirib o'tiraman. Mana shu odammi? Assalomu alaykum. Xolajon yaxshimisiz? Sizlar yaxshisizlarmi? Rahmat, xudoga shukr. Yaxshisizlar. Assalomu alaykum. Xolajon yaxshimisiz? Sizlar yaxshisizmi? Yurtimiz qilib so'ragandik yordam berishlarini xalqni. Bo'ldi, mana bu narsalarimizga havola qilamiz. Beringlar kamerani. Aslini olganda bu narsalar haqiqiy muhtoj oilaga, kishilarga qilingan ehson hamisha o'z daryoqida qabul ham bo'ladi. Nimaydi, ishlaringizni yanada rivojlantirib ketish uchun ozroq turtki bo'ladi, ehson ham qilib turish kerak. Musofirdan ko'rayotgan obunachilarimiz bor, baribir o'zga yurtda yuribsizlar, ehsonni kimga berishni bilmasangizlar, mana shunaqa oilalarni topib biz yordam qilishga harakat qilamiz. Bir doktorni tashxislari, varaqalari bormi qo'yilgan? Kecha olib ketdim. Kecha bir doktor messestralarimiz keluvdi kecha. Aha. Uy hamshiralari nima? Patronaj. Doktorni xulosasi bo'lsa, ozgina. Bor doktorni xulosasi, telefonimga bo'lsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bir qaraylik. Men kecha messestralar kelganiga beraveruvdik, danamni o'tkiraylik dedi. Haq, bu yerga bansa yotganman, kelib platni klinikaga, mana 3 oydan beri davolanaman, hech qanaqa natija yo'q ekan. Ha. Prosta uni yo'li bitta operatsiya qildirish xolos. Faqat operatsiya qilish kerak. Faqat operatsiya yo'li bilan. Ha. Hozir men telefonimda bor, kecha men aytdim tushirib olay. Aha. Ular tekshiramiz yana qaytadan deb olib ketdi uchastka vrachlari. Buni bir biz harakat qilamiz, gruppa deyamiz, gruppa chiqishdi. Lekin gruppani ham hali ham butib yotib, ham uni reuma poliartrit ham bo'ldi mana. Aha. Poliartritiga yotsin deydi. Bu ahvolda bu terapiyaga yotib davolanolmaydi hamda kamida 2 ta vipsa kerak. Mana 2 ta nima bor. Aha. Pechatlari bilan mana tushirsangiz, Rossiyaniki ham. Xo'p. O'zbekistonniki ham bor. Doktorda xulosasi guvohnoma Medical Center tomonidan qilingan ekan. Karmana tumani dehqon muftiyi. Rossiyaniki ham bor. Xo'p. Uncha xiroroq ko'rinyapti. O'qib berishga ko'p vaqt ketib qoladi. Mana pechat bosilgan. Ko'rasiz, ikkovini ham. Oldi qo'yasizlar bilan. Ha, bo'ldi, buni menga tashlab bersizlar, ekranga qo'yaman. Sizga hozir faqat endi operatsiya qilish uchun qancha mablag' kerak endi? Qo'ldan kelgancha yordam berishlarini so'rayman. Qo'ldan kelgancha hamma o'zini 4000 dollar so'ragan. Endi qancha yordam bera olasizlar? Mana 3000 deya olmaymanki birovga. Qo'ldan kelganlarcha yaxshiroq qilsalar. 3000 4000 dollar atrofida pul kerak-a?
kacım neydi? Yani kızım altı yüz. Bu kız birinci grup mağaranı mı kız bir işe de? Aha, o zaman. Ha. Hay, xullas shunaqa palajiniya. Sharoit shunaqa, qadrli obunachilar, iltimos qilib qolamiz. Iloji boricha qo'llaringizdan kelsa 3000 ma, 5000 ma yig'ilib, tomchi tomib ko'l bo'ladi yurak. O'shanday kim har kim baholi qidirib, qo'ldan kelgancha yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lamiz imkoniyat darajasida. Yordam qilib aytganlar bo'lsa, shunchaki videoga like bosib, tarqatib do'stlarga ulashib qo'ysangizlar ham juda ham xursand bo'lardik. Sababi mana shunaqa bir opamizda o'zini ahvoli yaxshilansa, mablag'ini yetib nima baholi qidirib dori-darmonga bo'lsa ham imkoniyatlaringiz bo'lsa, bemalol yordam qilishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Chunki bunaqa oldin proyektlarni bir emas, bir necha marotaba chiqarganman. Ko'p nima deydi, hammasiga bo'lsa ham ozmi ko'pmi yordam qilishgan ko'pchilik, sizlardan iltimos qilib qolamiz hozir. Yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. Nima bormi? Kartalaringiz bormi yoki bir Sberbank bormi? Yo'q, Rossiyani kerak. Ha, O'zbekistonga bo'lsa, misol Agro. Ikkalasi ham bor. Agrobankdan Mezinarodniy karta bo'lsa bo'ladi, Sberbankdan tashlasam. Sizga tashlasam bo'ladimi telefonni? Bo'ladi. Mana bormayman ikkalam shart emas, mana. Bormi? Tashlab olaman. Imkoniyat bo'lsa, yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. Opamizni ism familiyasi nima edi? Ahmedova Shahnoza. Opamiz. Hozir qancha vaqt bo'ldi endi davolanib chiqqaningizga? 2 oy bo'lib qoldi. Ko'yla bo'ldi, doktorni ko'rigida bo'lib turibman. Baribir bunaqa natija yo'q. Bitta yo'l operatsiya. Proktolog, xirurg qiladi buni. Bu faqat Toshkentda bor unaqa doktor. Mana noyabrda boshiga o'zimizga yo'qqa davolatdik. Ozgina natija berdi-yu, ana antibiotiklarni kuchi ketgandan keyin yana o'sha ahvol. Ering chiqib, ana kuchayib, og'riqlar. Вообще buni antibiotiklarni ko'rsangiz, 1000 antibiotik, eng yuqori darajali antibiotikni og'riq qoldiruvchi nima yuriydi bu. Shishib ketib, hamma joy og'voqlab. Vazir garshok ko'tara, to'g'risini aytay, endi o'zimizdan aka. Shunday, shunday. Kecha O'tinoyi keldi, O'tinoy mahallamiz. Buni ahvolni ko'rib yig'lavordi. Ha. Endi ko'rsataman, jinsi tarafdan вообще dahshat buni. Ering oq, bir yoqdan, bizda bir yoq tekshirib uju, ana bo'lib ketibdi-da, o'tib ketibdi vaqti mana. Ha. Bu tushungan odam tushunadi, birga yashagan. Opangiz bo'ladi. Men buni xolasiman, endi opa singildayda bizda buni pashti. Ha, ha. Onasini singlisiman. Birga yashaymiz, endi birga yashagan ahvolingiz nimaizni biladi-ku endi. Shunday ya. Ha, turmush o'rtog'ingiz ham bormi? Yo'q. Yo'q ular ha. Xullas, obunachilar, mana shunaqa ahvol, palajiniya ko'rib turibsiz. Opaga yordam kerak, surishna. Endi baholi qutirib yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. Nasib bo'lsa, keyingi nimalarda xabar olib turamiz, iloji boricha. Boshqa nimalarda qo'ldan kelgancha yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. E'tibor uchun rahmat. Videoga maksimal darajada shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta yurak bir qanaqari jiz etib ketadi. O'shanda yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. Qani.